assalomu alaykum aziz musofirim moskva va подmoskoвda yashayotgan yurtdoshlarimiz uchun eng ishonchli kafolatli xizmatlarni taklif etamiz xizmatlar трудовой договор inn registratsiya barcha hujjatingizdagi kamchiliklarni ishonchli tarzda qilib beramiz murojaat uchun shu ekrandagi raqamlarga murojaat qiling kanalimiz nomidan chiqsangiz chegirmalar bor assalomu alaykum aziz muxlis qiynoqlarga qarshi butun jahon tashkiloti rossiya armiyasi va mamlakat rasmiylarini ikki ming yigirma ikkinchi yilda ukrainaning bosib olingan hududlarida tinch aholiga qarshi sodir etilgan insoniyatga qarshi jinoyatlarda aybladi hujjat tashkilotning ukrainalik hamkorlari inson huquqlari bo'yicha ommaviy axborot vositalari va zmina inson huquqlari markaziy bilan birgalikda tayyorlangan unda rossiya tomonidan ukrainaning bosib olingan hududlaridagi tinch aholiga qarshi keng ko'lamli va tizimli qamoqqa olish qiynoq jinsiy zo'ravonlik kabi jinoyatlar haqida ma'lumot berilgan gap alohida holatlar haqida emas balki rossiyaning eng yuqori darajada tashkil etilgan keng ko'lamli tadbirlar hamda maqsadli siyosat haqida bormoqda degan hisobot mualliflari hujjat rossiyaning ukrainaga qarshi urushi birinchi yil ikki ming yigirma ikkinchi yil fevraldan oktabrigacha bo'lgan davrni o'rganadi hamda oltmish uch nafar guvoh bilan suhbatga asoslanadi o'ttiz sakkizta holatda qiynoqlar qo'llanilgan o'n sakkiz foizi jinsiy zo'ravonlikka duchor bo'lgan ko'pgina intervyu ishtirokchilari ular bilan sodir bo'lgan voqeani hayotlaridagi eng dahshatli davr deb atagan tajriba qurbonlarning ruhiy va jismoniy farovonligiga uzoq muddatli ta'sir ko'rsatdi bu og'ir vazn yo'qotishiga o'z joniga qasd qilishga urinishlariga va ba'zi hollarda qiynoqlar va shafqatsiz munosabat tufayli o'limga olib keldi deyiladi hujjatda hujjatda yozilishicha rossiya tomonidan jinoyatlar kiyev chernigov zaparoje Kherson, xarkov va donetsk viloyatlarida sodir etilgan rossiya bu inson huquqlari buzilishini to'xtatishi kerak deyiladi mualliflar shuningdek ukraina xalqaro jinoiy sud va butun xalqaro hamjamiyatning qiynoqlar va shafqatsiz munosabat holatlarini tekshirish ushbu jinoyatlar uchun aybdorlarni ayblash va javobgarlikka tortish xalqaro huquqiy mexanizmlar orqali adolatni ta'minlash uchun holatga zudlik bilan aralashishga chaqirgan eslatib o'tamiz avvalroq rossiya va ukraina harbiy asirlarni almashganini xabar qilgan edik